Bugun sizler bilen hatırayını küçültürücü kosmonavtlar maşkı haqida gaplashamiz. Bu maşkını bacarış için bizge strelkeli soat kerak bo'ladi. Siz strelkeli soatga her kuni ertalab aynan markazga 2 daqiqa davomida diqqat e'tibor bilan qaraysiz ve hiç narsani o'ylamaslikka intilasiz. Sizni hayollaringiz qayerga olib qochmasin, bor diqqat e'tiboringizni yana soatga ve soatning markazga qaratasiz. Bor yo'qi 2 daqiqa davomida siz diqqatingizni shunga jamlar ekansiz, sizda biron bir tasvirga, kitobga yoki atrofingizdagi holatga diqqatdan qarash, e'tibor berish xususiyatlari shakllanib, kuchayib boradi. Ve bunda siz 3ta foydaga erishasiz. Birinchisi, ko'rish orqali ma'lumotlarni qabul qilishingiz tezlashadi, osonlashadi ve kuchayib boradi. İkincisi, sizning xotirangiz mustahkamlanib boradi. Ve üçüncüsü, siz o'z diqqatingizni shunga qaratar ekansiz, o'zingiz xohlamagan ishlarni qila olish kabi iroda kuchingizni ham shakllantirib borayotgan bo'lasiz. Sizda yana shunday muammolar bo'layotgan bo'lsa, kommentariyada siz yozib qoldiring, biz unga javoblarni baholi qudrat beramiz.